Acayip! Anacığım! Valla bugün siz ya! Kutladım kanı! Şifarı geldim kanı! Ayy benim kanı! Kallam gakır kallam gakır. İloyun beş olay, iloyun beş olay. Para satın kanı seni! Bana mındarıyca da cüre! E Kur'an'ı bocası olsa hemen sondura bir arasında siz ya günü pıtırlak tutun kucuğu şu Bulat, kuzinge nima bo'ldi? Ustoz, ko'zimni ochiq chiqqanda. Bulat, 7-chi savol javobi nima bo'ladi? A, 7-chi savol javobi nima bo'ladi? A, oha, 7 do'mma. Ya A bo'ladi javobi, kar. Bulat, 12-chi biletni javobi nima bo'ladi? A, o'kay. Abdufijiga. Vashiy eshitilmayapti, nima deyapdan u? To'yer. E, bizaga ham ko'chirtir kursdoshimiz-ku. E, rostdan ham imtihon o'ta, keta, kursdoshlarim uchun jonim fido. Mayna, ko'tiringlar. Kim sessiyada yuqori ball olsa, Profi universiteti tomonidan chet elga yo'llanma beriladi. Uchalaving chetga ketasan. Bo'lat, sen yiqilding. Ye, men kichikda o'qib, bular jirtillab o'ynab yurib, mendan baland balov ketdimi? O'zi shu ekanda sessiyada hamma kursdoshingga yordam berasan, lekin o'zing eng past ballni olasan. Ey, vele. E ko'rasiz, ko'rasiz, xulas bitta podpiska tashlamaysiz, a like ham bosmaysiz, a munaymas. E bunchalik ham jumot bo'lmaydi-ku odam. A bir qadrlang bir-birini mana mehnatni. Ammo sizlar uchun sochimni kalga olaman. Talabachilik zo'r ketibdi, unay qilibdi, bunay qilib. A podpiska tashlang, like bosing, sizdan nima ketadi? O'lam Guliston, tamom. Apa aka bunay qilmanglar-da. Jo'natib tashlang buni odamlarga, bir mazza qilsin, bir kulsin. Ichiga donak. Ye.